Salam aleykum, aziz muhlislər, kanalımızda xoş gördük. Mənə bugün mən sizlərə rulet şəklədəki bulçıqlarını təyərləşini qursatamən. Bu bulçıqlarımız üçün kirəkli masalıqlarını ekranda qorub durubsuz. Mənə birinci idişimizgə ikdə tuxumunu çəqib, şəkər solamız. Yarım çay qoşuqda tuz solib, bu masalıqlarını yaxşılab aralaşdıramız. İndi üstüdən sütunu quyamız. Droje solunadı. Və usumlik yağıdan quyamız. Yenə yaxşılab aralaşdırıb olamız. Mənə indi unumuzni elab solamiz. Men doim unni taxminan solaman. Bulchkamiz xamiri yumshoqqina bo'lishi kerak. Taxminan 750-800 gram un ketadi. Mana o'zlaring ko'rib turibsizlar, xamirimiz yumshoqqina bo'ldi. Endi bu xamirni stol ustiga qo'yib bu xamirimizni ikkiga bo'lamiz. Bitta zuvolasini chetga olib qo'yamiz. Ikkinchi zuvolamiz ustidan esa 3 choy qoshiq kakaoni elab solamiz. Va yaxshilab bir-biriga birikib ketguncha yaxshilab aralashtirib olamiz. Xamirimizni yaxshilab mushlaymiz. Mana xamirlarimiz ikki xil rangda bo'ldi. Endi bu ikkita zuvolamizni yana har birini ikkiga bo'lib chiqamiz. Mana shunda 4 zuvola xamir bo'ladi. Mana endi bu zuvolalarimiz ustidan tselofan paket yopib 1,5-2 soatga tindirishga olib qo'yamiz. Mana zuvolalarimiz biroz ko'tarildi. Ko'pib chiqdi. Birinchi och rangdagi zuvolani yoyamiz. Taxminan 1 santimetr qalinlikda yoyiladi. Endi bu yoyilgan xamirimizni chetga olib qo'yamiz. Endi to'q rangdagi zuvolamizni ham xuddi mana shu tariqa yoyib olamiz. Mana yoyib oldik. Endi birinchi yoyilgan xamirimiz ustidan sutni surkaymiz. Ustidan esa ikkinchi xamirimizni qo'yamiz. Chetlarini yaxshilab tekizlab olamiz. Mana endi bu ikkinchi xamirimiz ustidan eritilgan sariyog' surtiladi. Ustidan maydalangan yong'oqni ham sepib yuboramiz. Endi bu xamirimizni ikkiga bo'lamiz. Va rulet shaklida o'rab chiqamiz.
Endi bu o'ralgan xamirlarimizni 5-6 santimetrdan kesib chiqamiz. Mana kesilgan xamirimiz mana shunday ko'rinishga ega bo'ladi. Bu xamirlarimizni gaz patnisiga terib olamiz. Va bu kesilgan xamirlarimizni yana 15-20 daqiqaga tindirishga olib qo'yamiz. Mana bulchkalarimiz tindi. Endi ustidan bitta tuxum sarig'i bilan bir osh qoshiq sutni aralashtirib, bulchkalarimiz ustiga surkab chiqamiz. Keyin esa 180 daraja issiqlikda 20-25 daqiqa bu bulchkalar pishiriladi. Mana azizlar, rulet shaklidagi bulchkalarimizni ham pishirib oldik. Mana shunday ko'rinishga ega bo'ladi bu bulchkalarimiz. Mana hozir sizlarga ichlarini ham ko'rsataman. Mana yumshoqqina chiqdi. Aziz muxlislar, yoqqan bo'lsa like bosinglar. Hammalaringa yoqimli ishtaha.